Salom barchaga. Bugun biz Holland pack open pack qilamiz 5000 coinga. Bitta ketdi. Skip bilan сразу. Hoppa, tushdi kimdir. Bu Ekitike tushibdi. Shu tushganiga endi yarasha obuna bilan like bosib qo'yasizlar. Men yangi kontent boshladim. Hop, Ekitike 106. Нормально, bitta o'ntalikda сразу. Да, bitta endi Kanel bilan yozamiz. Skip qilamiz bitta yana, давай. Hoppa, ketdi, давай. Hop, tushdimi? Orqada 9 ta odam turibdi, bu bilan tushmabdi. Hop, yana bitta o'ntalikni, давай. Bitta otib kerak skip qilmasdan. Bo'ldi, qani? Va bu yerda epic tushmoqda. Showtime, Holland. Yaxshi, Holland. Shu Holland ham tushdi уже. 1800 bo'lsa, hop, 3000 coinga yaqin, 2500, 2600 coinga уже Holland toshdi. 3-o'ntalikda Holland bilan Ekitike. Нормально. Bo'ldi, bu yerdan qochish kerak bo'ldi. Kim bor yana pastga yetar? O, Shmeyxel bor ekan. Давай, Shmeyxel. Давай, bitta o'ntalik. Skip, skip. Izlab turamiz endi hozir. Hop. Давай, bitta o'ntalik shapalatib o'tamiz. Давай, bitta Shmeyxel tutib bersa zo'r bo'ladi oxirida. Voy joningdan, epic. Yana epic tushyapti, yana birinchi o'ntalikda. Kim endi bu? Voy, bu Shmeyxel aytganimni berdi ana. Просто easy. Telegram kanalimga o'tib qo'yamiz. Ahmix Pesser pastda hissasi ham bor, o'rtasida. Ahmixdan keyin pastda hissa. Pastga qoldirib qo'yaman hozir. Обложка ga. Yana kim bor? Bitta o'ntalik otaylik. Давай. Bitta yo'q ekan. Boshida bormi? O, ana Kazimir ketdi, давай. Skip, Kanel qilib turib bitta otamiz, давай. Qaranglar, tushadi 100% shu gapimga. Ketdi. O, ana yana tushdi. Yana Kazimir ham ushladi. Hop, shunda hozir biz 4, yo'q, 4,5 ming coinga уже biz 4 ta epic ushladik, 4 ta. Shu mehnatimizga endi like bosib, obuna bosib, quloqchani yoqib qo'yamiz. Keyingi videolarda yana open pack qilamiz. Mana 4 ta ushladik, ey, omadni qaranglar. 1-2 yillik omad ketdi menimcha endi. Bularni joylashtiraylik sekin. Shmeyxel 107, Holland 108, Ekitike 106, Casemiro Brewster bo'ladi. Bu yangi akkaunt, random deydimi o'sha? Random akkaunt olgandim men. O'sha random akkaunt. Сразу bu akkaunt bilan kuchaytirib yubordik. Hop, do'stlar, Telegram kanaliga o'tib obuna bo'lib bersalaring, divizion ham ko'tarib beramiz. Ham hozir hamma qiynalayotgan klonlarni ham o'zim olib beraman klonlarni. Qaysi hammasini ola olaman. Faqat ikkitasi. Penalti o'shani olish uchun bir hafta vaqt ketadi. O'shaning uchun Telegram kanaliga o'tsalaring, yangiliklardan quruq qolmaysizlar. Hop, mana kuchaytiramiz Hollandni. 600 coin bo'lsa ham yana 150 coin to'g'ri o'ynab berib, Bekkenbauerni olib beraman. Hamma o'yinchilar o'z holiga qaytadi. Mana kuchaytiryapmiz. Hammasi 100 dan oshyapti hozircha. Murabbiy yo'q bo'lsa ham. Shunday qilib kuchaytiramiz. Hamma yoq joyiga keldi. Telegram kanal komment yoki bioda bo'ladi.